Aziz birodarlar, bizlardan birimiz Qur'onni ochadida bir para yoki yarim para o'qishlikni maqsad qilib turib tilovatni boshlaydi. 2-3 sahifa o'qigandan keyin zerikishni boshlaydi. Qachon tugadi kim bir para deb turib, orqadagi sahifalarni sanashni boshlaydi yoki soatiga qaraydi, ko'p o'qib qo'ydimmikin degan mazmunda ozginadan keyin charchaydida Qur'onni o'zi belgilagan joyiga yetmasdan turib, ya'ni bir parani to'liq tugatmasdan turib, mushafini yopadi. Mushafini yopishi bilan telefonini qo'lga oladida va telefonni ochib Facebook bo'ladimi, Telegrammi yoki Instagram yoki TikTokmi, ana shu ijtimoiy sahifalarni ochadida ana shu sahifalarni kuzatishdi va ana shu sahifalarda yozilgan har turli maqolalarni va kommentariyalarni o'qishni boshlaydi. Qarabsizki, birortamiz bilmay qolamizki, qancha vaqt ana shu Facebookda yoki Telegrammi yoki Instagram yoki TikTokmi 1 soat, 2 soatlab o'tirib vaqt o'tib ketadi. Qur'on o'qishlik, Qur'on tilovat qilishlik bilan kommentariy o'qishlik yoki Facebookda yoki TikToklarda maqolalar yoki bir kommentariyalarni kuzatib o'tirishlik, mana bu ikkalasi ham bir xil narsa. Bu ham o'qishlik, bu ham o'qishlik. Va lekin nimaga? Oxirat ishiga kelgan paytda o'zimizda bir og'irlikni his qilamiz. Dangasalikni his qilamizki, va lekin dunyo ishi turgan paytda dunyo ishida biz tetiklikni his qilamiz. Oxirat ishini dunyo ishini oldida yig'ishtirib qo'yamiz yoki oxiriga yetkazmaymiz. Nimaga bunday? Nimaga dunyo ishlarida biz shijoatlanamiz, o'zimizda tetiklik topamiz va xuddi shu amalda o'ziki, agar oxiratga taalluqli bo'ladigan bo'lsa, Allohga taalluqli bo'ladigan bo'lsa, mana bu ishni og'ir olamiz va dangasalik qilamiz. Qur'oni Karimda mana shunga o'xshash holatlar haqida Alloh taolodan biror bir oyatlar kelganmi, buni zikri kelganmi, bunga o'xshash bir misollar keltirilganmi degan savol tug'iladigan bo'lsa, albatta dinimizda, Qur'oni Karimda mana bunga o'xshash misollar keltirilgan. Alloh subhanahu va taolo Karimida aytadiki, "Fazkurulloha kazikrikum abaakum aw ashadda zikra." Sizlar Allohni o'z ajdodlaringizni eslagandaqa yoki undan-da qattiqroq eslanglar deydi. Mushriklar shunday ediki, Arofatda to'plansalar ular ajdodlari bilan faxrlanishardi. Ajdodlarini esga olishardi. Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, sizlar ajdodlaringizni esga olishlikka bo'lgan shijoatingizlar, hamosatingizlar, qiziqishingizlar Alloh taoloni eslashlikdan ko'ra ko'proq bo'lmoqda. Sizlar Alloh taoloni xuddi ana shu ajdodlaringizni eslagandaqa yoki undan qattiqroq Alloh taoloni eslanglar deya. Mana shu oyatni davomida esa Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Faminan nasi man yaqulu robbana atina fid-dunya" وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ İnsanlar arasında şunday kişiler var ki, Parvardigora menga mana bu dünyada yaxshilikni ato etgandi. Qo'lini ko'taradi, Allohdan so'raydi, lekin dunyosini so'raydi. Oxiratiga kelgan paytda go'yoki qo'li og'ir bo'lib ketgandek bo'ladi. Qo'lini tushiradi va tili ham oxiratni so'rashlikdan ojiz bo'lib qolar. Oxiratni so'ragisi kelmaydi, so'rasa dunyoni so'raydi. Oxiratni so'rashlik kelganda esa dangasalik qiladi go'yoki. Alloh taolay Karimada aytibdiki, insonlar orasida shunday kishilar borki, aytadilar ki, Parvardigora bizga mana bu dunyoda yaxshilikni ato etgandi. Alloh taolay Karimada aytibdiki, va malahu fil axirati min xalaq. U uchun oxiratda hech qanday ulush nasibi yo'qdir dedi. Endi birodarlar, fikr qilib ko'raylik. O'ylab ko'raylik. Har qachon oxirat amali yoki dunyo amali bizga jamlanib qoladigan bo'lsa, agar oxirat amalini og'ir olayotgan bo'lsak, mana bu narsa bizni iymonlarimizni zaiflashib ketganligiga dalolat qiladi. Dunyoni muqaddam qo'yayotganligimizga dalolat qiladi. Va mana shunday taqqoslashlik kishini iymonini ziyoda bo'lishligiga sabab bo'ladi. Ya'ni har qachon oxirat ish kelgan paytda va dunyo ish kelgan paytda kishi o'zini taqqoslab, fikr qilib, eslatma ibrat olishligi kishini iymonini uyg'onishligiga, iymonini salomat bo'lishligiga olib boradi. Umar roziyallohu anhu aytadilarki, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Sizlar o'zingizlarni hisob-kitob qilinglar, hisob-kitob qilinishligingizdan avval dedilar. Amallaringizni o'lchanglar, ertaga sizlarning amallaringizlar o'lchanishligidan avval dedilar. Mana bu narsa birodarlar, kishi nafsini tarbiyalashlikdagi, kishi iymonini tarbiyalashlikdagi eng yaxshi tajribadan o'tgan yo'llardan biri hisoblanadi. Ya'ni kishi taqqoslab ko'rishligi, oxirat amali bilan dunyo amalini o'rtaga qo'yadida, ikkalasi ham bir xil amal, lekin qaysi birida ko'proq shijoat topyapti? Ana shu narsani taqqoslab o'zini nafsini tarbiya qilishligi, iymonini baquvvatlashligi bu eng yaxshi yo'llardan biri hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni oxirat ishlariga shijoat qiladigan, oxirat ishlariga tetik bo'ladiganlardan qilgan bo'lsin.